Tez asabim buziladi agar menga kimdir qarab turib, "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma", deydigan bo'lsa. Ey долбоёб, menda hech qanaqa omad degan narsa yo'q, bir grammam. Bu yerda sabr, mehnat, birovlarni fikriga qo'tadi qo'yib qo'yish va любой mani sharoitga ko'nib ketadigan, любой komfort zonadan chiqib ketadigan mani tug'ma bor, yurak bor, yiban. Bu qaysi turibdi, долбоёб, "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma", deb qo'ysa, hammasi gulli ko'rpasi ustida yotib olib, "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma", deb нихуя harakat qilmaydi. Kutadi qachon jalabda oltin qush kelib boshga chichib ketishini. Ебать, qo'tag'an bo'lmaysan turib harakat qilmasang. Ебать, u Instagram, TikTokdagi долбоёб lar kuzatib, o'shalardan inspiration, вдохновление olma нахуй. Harakat qil, to'qidish. Meni mana boshidan kuzatganlar biladi qanaqa yo'llarni bosib o'tganim, jalab. Qatlarda uxlab yurganim, kimlar meni tashlab ketgani. Nechtasi O'zbekistonga qaytib ketdi. Chidolmadi, sabr qilolmadi. Birovlar fikriga qo'tadi qo'ygan holatda dars до конца bosish kerak, akalar, unaqa qilib o'tirib olib, "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma". Babuin bo'l, долбоёб. Babuin. Qizig'i, mana kommentariy yozayotgan долбоёб larni дохуя si uchun hattoki bir Gentra jalab hayotidagi eng oliy orzusi. Ey basharingga uray, мусор.